2019-yil iyun oyida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati Ispaniyaning Patentes Talgo kompaniyasi bilan ikkita Talgo 250 rusumli yuqori tezlikdagi poyezdlarni sotib olish bo'yicha 57,5 million yevrolik shartnoma imzolagan edi. O'tgan dasturlarimizda ushbu poyezdlar Ispaniyaning Bilbao shahridan Rossiya hamda Qozog'iston orqali olib kelingani haqida xabar bergan edik. 30-iyul kuni jamoatchilikni mazkur yangi Afrosiyob poyezdlari bilan batafsil tanishtirish maqsadida Janubiy vokzalda taqdimot bo'lib o'tdi. Marosimda O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi vazifasini bajaruvchisi Husnuddin Hasilov hamda Ispaniya kompaniyasining Toshkent shahridagi filiali direktori Javier Romero ishtirok etdi. Bizning kompaniyamiz O'zbekistonda 10 yildan buyon faoliyat yuritib keladi. Mamlakatga 5-chi Afrosiyob poyezdi ham olib keltirildi va hozirda uning taqdimoti bo'lib o'tmoqda. Mazkur poyezd soatiga 230 km masofani bosib o'tadi va 2 soat va 15 daqiqada yo'lovchilarni Samarqandga olib boradi. Buxoroga esa 4 soatdan kam vaqt ichida. Ispaniyadan keltirilgan Talgo 250 rusumli yangi elektropoyezdlari avvalgi Afrosiyob poyezdlaridan uncha farq qilmaydi. Standart 11 ta vagon, 2 ta bosh lokomotiv hamda 286 ta o'rindiqlardan iborat. Ammo ma'lumotlarga qaraganda, bunda bir qancha imkoniyatlar yaratilgan. Hozir kelgan yangi poyezdlarimiz qulaylik taraflari, lokomotiv brigadasining kabina mashinasida qo'yilgan bort jurnal elektron tablolarida, mana shu poyezdimizda bo'lgan nosozliklarning hammasini daskanani joyigacha aniqlab ko'rsatib beradi. Oldin signal tugmachalari orqali ko'rsatsa, hozir yozuvchi tugmachalari orqali. Bu programma obezpechenie, o'sha soft programmasini yengillaganligini bildiradi. Keyin har bir tur vagonga qaraydigan bo'lsak, o'zgarishlar juda katta. LED tablolar o'zgargan, pluski plazma televizorlari kattalashtirilgan, konteyner sistemalar juda yuqori darajada ishlaydigan, bizani issiq iqlimimizga to'g'ri keladigan konteyner sistemalar qo'yilgan. Qo'shimcha qilinishicha keyingi haftadan mazkur poyezdlarning qatnovi yo'lovchilarsiz sinov tariqasida viloyatlar bo'ylab yo'lga qo'yiladi. Mustaqillikning 30 yilligida yurtdoshlarimiz yangi Afrosiyob poyezdida manzillarga yetib olishlari mumkin. Bundan tashqari mutaxassis ta'kidlashicha kelgusida Buxoro, Xiva, Yangi temir yo'lida ham elektrifikatsiya ishlari yakunlangach, yuqori tezlikdagi poyezdlar yo'nalishi Xorazmga qadar yetib boradi.